mana ixtirodi zo'ri do'stlar. Mana shu Lamborghini bo'ladi, o'zbekcha Lamborghini. Bu o'zbekcha Lamborghini ni yangilik qilishdi. Bu Lamborghini faqat mamlaka g'ishlar toshilgan. Bu g'ishlar nima deydigan bo'lsalaring, oldingi paytda bu zavodda 18 ta odam ishlardi. U ishchilar ketib qoladi, kayf qilib ishga chiqmay qo'yadigan muammo bo'ldi do'stlar, o'chdi. Ustalar ham kulyapti. Nimaga ichga odam topishdimi deyapti. Do'stlar, 6 ta xodim bilan ishni bitkazishyapti. Ishchilar narxini oshirish do'stlar. G'ishtni sifati oshdi, plus g'ishtni ishlab chiqarish jarayoni 20% ko'paydi va g'ishtni tan narxini arzonlashtirishga yetib kelishdi. Bu yangilik 2 ta aravacha va mamdaqa liniya. Endi qaralar, bitta solganda 1 ta pochkada g'ishtlarni shunday soladi-yu, aravachaga yuklab turib, borib taklab kelyapti. Nima deb o'ylaysizlar? Bitta pochkada nechta g'isht bor? To'g'ri topganga 100 ming so'm, birinchi topganga kommentariy bor. Pochkani sonini bir o'tirib hisoblab chiqinglar. Pochka soni qanday ishlaydi? Qaranglar. Mana bu yerdan g'isht keladi. Mana g'isht kelyapti, ko'ryapsizlar. Kesyapti, ortishasi yerga tushib ketyapti. Bu stanok taklayapti, bitta-bitta taklab ketyapti. Endi bu liniya kelgan sari bayta datchigi bor. Mana shu datchingga bunday g'isht to'plangandan keyin g'isht avtomatik ravishda tepadagi suradigan ishlaydi. Hozir mana kutamiz. Do'stlar, yana kommentariy yozdinglar, pochkada nechta g'isht bor? Nechiga nechi? Sonini aytinglar, chunki bilib olasizlar. Birinchi topganga 100 ming so'm bor. Bu tomoni endi o'zimizni liniya. Tuproqni suvlar aralashtirib, loyqalik elab, mana tarixni olib keladi, chaqillatib chiqaradi. Xo'p, chalmasamiz kelyapti. G'isht chiqaryapti. Mashalloh, mana chiqishini qaranglar, pochkani qaranglar. Hozir mana operatorma datchikni ko'rsating. Asha datchikka hozir mana tayyor. Qarab turinglar. Bo'ldi. Endi uni ishga tushdi mana, ko'rasizlar. Bu temir ishga tushib, g'isht suryapti. Bu yerda operatorimiz bitta yoqadi va ketdi shuning bilan. Bitta pochka tayyor. Mana. Bitta pochkaga pul nima surilyapti. Mashalloh, mazza do'stlar. Polni avtomatlashtirilgan do'stlar. Endi polni emas, bir qismi avtomatlashtirilgan. Mana, o'zi to'xtab, yana o'zi orqaga qaytib ketadi. Ko'rlayim. Bo'ldi. Tarsat eshigini yopishadi. Tepada suvlar oqib ketadi. Suvlar oqishi ham ssenariyda yo'q edi, lekin oqib ketdi. Mazza qilib issiqda cho'milib olamiz. Mashalloh. Muzdekkin ekan. Endi ikkinchi Malibu uyimiz bor. Malibu Lamborghini'miz. İkinci Lamborghini ham keladi. Mashin maxsus Lamborghini edi. G'isht toshcha do'stlar. Mana. G'isht taklaydi. Bu Lamborghini, uni narigi Lamborghini ko'ryapsiz, narayqa borib, g'ishtlarni shaqara-shaqara taklab keladi do'stlar. Keyin buni bitta quritishadi-yu, xumdonga shuni olib turib, pishirib turib sotishadi. Narayoq tomonda pishyapti, tutuni ham kelyapti pishayotgan bo'lsalar. Do'stlar, agar sizlarga g'izda o'tingiz bo'lsa, ishchilar muammosini hal qilmoqchi bo'lsangiz do'stlar, mana shu liniya. Obshi kerak bo'lsa, chertyojini berishar ekan. O'zingiz yasab olaman siz. Yo, menga yasab berasiz siz 200 million so'mga 2 ta aravachasi narigi liniyani yasab berishar ekan. Shuni bor o'rnatib berishadi, shaqillatib ishlatavorasiz ekan. Yo, men o'zim yasab olaman siz. Pajalisda keling, mehmon bo'lib kelasiz. Mana shu yerda Samarqand shahrida, mana shu yerda dam olib, bu mana shu yerda o'zingiz o'rganib, ustalaringiz kelib, o'zlari chizma qilib, chizib olib ketishi ham mumkin ekan. Do'stlar, men ekranda zavod egasi nomerini qoldirdim. Men aytmoqchi, agar pulim yo'q, desalaring, pul o'tkazish yo'li bilan nasiya savdogarga berishar ekan. Stanovni ishlatib, pulini chiqarib olsangiz ham bo'lar ekan, do'stlar. Sifat 20% ga oshyapti, ya 50% oshdi sifat, g'isht sifati oshyapti. Ishlab chiqarish soni 20% ga oshyapti. Oldin 1000 ta qo'ysangiz, hozir mana 1200 ta qo'yasiz. Endi misol tariqasi, nechta qo'yishadi, men so'ramayapman, to'g'risi. Ha, 40 ming taga 50 ming ta ko'paydi, do'stlar. 10 mingta kuniga g'isht soni ko'payapti, ishchilar soni ko'payapti. Ekranning nomeriga aloqa qilib ko'rasizlar, faqat iltimos, g'izdavodda egasini beryapman. Bezor qilmanglar, kechasi telefon qilmanglar, WhatsAppdan va Telegramdan yozinglar, kunduzi telefon qilsalaring, WhatsAppdan yozsalaring, o'zlari akamiz javob beradi. Endi rahbar odam, bezor olimsiz, telefonda olib qo'yaman, stanovni sotib ketasizlar. Zo'r do'stlar, aloqaga chiqib ko'rasizlar.